Siz Toshkentdamisiz? Yo'q. Qayerdasiz? Xorazm. Xorazm. Uyga ketmoqchimisiz? Biletim bor. Aviabilet olmoqchiman sizga. Yo'q, rahmat. Kerak emasmi? Yo'q, kerak. Voy. Nega yangi yil o'tkazmaysiz oilangiz bilan? Toshkentda yaxshi o'tadi. Nega? Uyda. Agar masalan sizga bilet olsam va ustida ham, чтобы вы не работали, pul bersam, oilangiz bilan o'tkazasizmi? Siz qolyapsizmi ishlashgami yoki nima uchun? Ishlashga qolyapsiz, ha? Oilangiz bilan yangi yil o'tkazmoqchimisiz? Bo'ldi. Samolyot bilan uchganmisiz? Yo'q. Hech qachon. 31-kunida kelasiz Navoiyga. Pasport ko'rsatib bering. Bilet oldim sizga. Rahmat. Navoiyga. Endi kartangiz nomeri bering. Bu mandan просто от души, aka. Rahmat. Mayli. Xursand bo'ldingizmi? Ha, xursand. Xursand bo'ldingizmi? Ha. Не ожидали? Ey, ano. G'alati boyagi. Sal ano tushunmadingiz, ha? Kim bu o'zi? Nega bilet olyapti? Nega pul beryapti? Nega ano sal tushunmadingiz, ha? Yangi yilga syurpriz bo'ldi-da. Kutilmagan omad-da. Tasavvurda. Kutilmagan. Yurakdan ham. Ana, mayli, mayli. Yurakdan bo'ladi, bratan. Bo'ldi, bo'ldi. От души mandan ham faqat yurakdan. Bo'ldi. G'iyosiddin aka, yaxshi yetib oling. Xo'p, rahmat.